kimlik ayyomiga yig'ilgan mehmonlar, xush kelibsizlar. Boshga xudo qilgan ato boshig'i, jismni aylasatqa ana qoshig'i, tun kuningga aylagin nuri fosh, birisin oyayni, birisin quyosh. Yo Rabbi, inoyatingni yor aylamanga, yo'qlikka hidoyatingni bor aylamanga. Har qahri kifoyatingni dor aylamanga, har zuri inoyatingni nisor aylamanga. Mehr ko'p ko'rdim, ammo mehribonlik topmadim. Jon vasiyat qildim, xudo olamjonlik topmadim. G'am bilim jonim ketdim, g'am g'ari ko'rmadim, dil xasta bo'ldim, dilistoniy topmadim. Qayda mehnatdim, amonat sotmadim. Topgan deydin, maonim qurdasin. Yuz qatta hayf, kimni soyitmakka shohay, qorda donay topar. Thank you.